3-4 yil oldin internetda shunday xabarlar tarqalgandi. So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda Namanganda odamsimon maxluq paydo bo'lgan. Xo'sh, noma'lum maxluq o'zi nima? Ko'pchilik uni chupakabra nomi bilan taniydi. Lekin aslida u nima? Qayerda paydo bo'lgan? Hikoya 1995-yilda Puerto-Rikoda boshlanadi. O'sha vaqtlarda fermerlarning hayvonlari g'alati tarzda o'la boshlaydi. Ularning tanasida faqat 2 kichik teshik bo'lgan va deyarli hech qanday qon qolmagan. Shundan keyin odamlar bu maxluqni chupakabra, ya'ni echkini so'rovchi deb atay boshlashgan. Guvohlarning aytishicha, u qizil ko'zli, sochsiz, umurtqa bo'ylab tikanlari bor g'alati hayvon bo'lgan. Aytishlaricha, u faqat tun paytida chiqib, hayvonlarga hujum qilgan. Hech qanday iz qoldirmay yo'qolib ketgan. Olimlar esa bu voqeani boshqacha ta'riflaydilar. Ularning fikricha, odamlar ko'rgan maxluq aslida kasallangan, sochlar to'kilgan it bo'lgan. Lekin bir savol hanuz javobsiz turibdi. Nega ba'zi o'lgan hayvonlarda hech qanday iz topilmagan? Qizig'i shundaki, ba'zi hududlarda odamlar hali ham tun payti g'alati ovozlar eshitishni aytadi. Kim bilsin, balki bu afsona rostdan ham haqiqatga yaqindir.